Ikkalasini bitta urushtiraman. Shu qilsa ovqatni. Ha, urushtiraman anu. Har kuni через день, через день urushadi bular. Juma, shanba urushadi ikkalasi, pul topa. Kim? O'n Man. qarab. Ha, hammasi urushadi, hammasi. Ovqat qilmasam bo'ldi, urushaman. Ovqat qilmasam bo'ldi. Anu Dengizga olib borib cho'ktirib yuboraman ovqat qilmasang. Voy bola. Ishonaman. Ammo bitta Nimaga? narsaga kelishib olamizda. Qalampir Xuddi o'ziga aka, bitta ketasan, narsaga aytib ber. bitta narsaga Saturn kelishib dengizga olamiz. chiqqan ekan, cho'kuvlik ketib. To'xtanglar, to'xtanglar. Ha. Amirxon mototsikl minaman degan kuni обратный bilet olib uchib ketaman man. San mototsikl minma faqat, iltimos. Minsang ham Bolalar- orqangga Saturnni olib olgin, mani emas, bo'ptimi? Siz hali ko'rmadingiz boru. Ha? Manda anu sehrli прыгулка bor, mana Amirxon biladi. Olasa. Uni ta'mini yegandan keyin hamma joy joyiga tushadi. Прыгулка degan narsa bor. Yes. Zo'r. Hammasi yaxshi. Aytadi yana, hammasi nazoratim ostida. Ha, bola. Janob, siz ham To'xtadi, hali yenib bos. qo'yganmi? Qarshida dam olib kelavering, kelgandan keyin hammasini bitta qilib chiqaramiz. Tog'im aka. Tog'im akam o'g'lim. Ha. Akam.